Salom do'stlar. Bilasizmi, odamlarning 70% ko'zlari yumuq holda bir-birlaridan bo'sa oladilar. Yosh bolalar kuniga 400 marta, kattalar esa 25-30 marta kuladilar. Dunyoda har 5 insondan biri birinchi sevgisiga uylangan. 40% oshiqlar esa o'z sevgilisidan rad javobini olsa, klinik depressiyaga tushadilar. Agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Ayollar mashinani erkaklarga nisbatan yaxshiroq haydashlari isbotlandi. Erkaklarning 75% hojatxonadan so'ng qo'llarini yuvadilar. Ayollarda esa bu ko'rsatkich 90%ni tashkil etadi. 50% odamlar bir oyda bir marta tush ko'radilar. Bir ayol 5 yilda o'zi bilan teng uzunlikdagi lab bo'yog'ini ishlatar ekan. Inson organizmi hayoti davomida shunchalik ko'p so'lak ishlab chiqaradiki, bu ikkita basenni to'ldirishga yetadi. Odam qanchalik aqlli bo'lsa, uning sochlarida mis va ruh moddalari shunchalik ko'p bo'ladi. O'rtacha bir odam 7 daqiqada uxlab qoladi. Bir oylikdan 3 oygacha bo'lgan bolalar ko'z yoshlarsiz yig'laydilar. Dunyoda taxminan 365 million kishi o'z kompyuteriga ega. Lekin dunyo aholisining yarmi hech qachon telefon ishlatmagan. Tadqiqotlarga ko'ra, ayollarning o'rtacha IQ'si erkaklarnikidan yuqori ekan. Ayollar lab bo'yog'ini 70%ini iste'mol qiladilar. 6 oydan 7 oygacha bo'lgan davrda chaqaloq bir vaqtning o'zida ham nafas olib, ham yutishi mumkin. Kattalarga esa buni bajarishning imkoni yo'q. Dunyo aholisining qariyb 4dan 1i Xitoyda yashaydi. Ko'k ko'zli odamlar tunda yaxshiroq ko'rishadi. Sizga yolg'on gapiradigan odamlar yuqoriga va pastga ko'proq qarashadi. Bilasizmi, G'arbiy Xitoyda choyga shakar o'rniga tuz qo'shiladi. Uy bekalari kuniga o'rtacha 11 km yurib, uy ishlarini bajaradilar. Bir odam hayoti davomida o'rtacha 5 yilni ovqat uchun sarflaydi. Ayollarning eshitish qobiliyati erkaklarnikiga qaraganda yaxshiroq ishlaydi. Dunyoning boshqa mamlakatlariga qaraganda Shotlandiyada ko'proq qizg'ich sochlilar tug'iladi. Erkaklar ayollarga qaraganda uzoqroq, baland va tez kulishadi. Erkaklar ayollarga qaraganda 40% ko'proq terlaydilar. Odam kuniga o'rtacha 18 ming qadam tashlaydi. 100 yoshgacha yashagan insonlarning 80% ayollardir. Buning siri nimada ekan? Bu haqida o'z fikringizni yozib qoldiring. Amerikaliklarning 40% hech qachon tish shifokoriga murojaat qilmagan. Yerda har 3 soniyada bir bola tug'iladi. Biz hayotimiz davomida 27 tonna ovqat iste'mol qilamiz. Bu 7 filning vazniga tengdir. Amerikaliklar bolalar ovqatidan ko'ra mushuklariga ko'proq pul sarflaydilar. Ayollarning 30% hayotlari davomida umr yo'ldosh tanlashdan ko'ra ko'proq vaqtini poyabzal tanlashga sarflaydi. Erkaklarning 70%, ayollarning esa 57% har kuni dush qabul qiladi. Bugunchalik mana shular. Agar video yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.